Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Erkak bo'lganingizda uni menga qaytarib berasiz. Joze Mourinho Roma futbolchilariga murojaat qildi. Romaning sobiq bosh murabbiyi Joze Mourinho klubni tark etgan jamoa futbolchilari sovg'a qilgan Konferensiya Ligasi g'olibligi uchun taqdim etilgan uzukni o'zi bilan olib ketmadi. Gol xabariga ko'ra Mourinho Lorenzo Pellegrini shkafida uzukni qo'yib, xabar qoldirib ketgan. Murabbiy uzukning oldidagi suratga "Erkak bo'lganingizda uni menga qaytarib berasiz" deb yozib qoldirgan. Roma Joze Mourinho'ning iste'fosini 16 yanvar kuni e'lon qilgandi. Portugaliyalik Rim klubini 2021 yilning yozida qabul qilgandi. 2021-2022 yilgi mavsumda Roma Konferensiya Ligasida g'olib bo'ldi. 2022-2023 yilgi mavsumda Bo'rilar Yevropa Ligasi finaliga qadar yetib borgandi. Portugaliyalik mutaxassis xulosida Roma jami 96 ta o'yin o'tkazdi. Ularda rimliklar 44 marta g'alaba qozongan, 23 marta durang o'ynagan va 29 uchrashuvda mag'lub bo'lgan. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plosh, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Bunga ishonish qiyin. Farrux Sayfiyev va Odilbek Hamrobekov Navbahor libosda. Navbahor jamoasi o'z qarorgohida Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak finaldan o'rin olgan dastlabki bahsga tayyorgarlikni boshladi. Lochinlarning markaziy stadioni zaxira maydonidagi mashg'ulot bugun bo'lib o'tdi. Tarkibda Osiyo Kubogida terma jamoa safida harakat qilgan Odilbek Hamrobekov va Farrux Sayfiyevni ko'rishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, Farrux Sayfiyev va Odilbek Hamrobekov o'tgan mavsum namanganliklarning asosiy raqiblari Paxtakorda harakat qilgan. Kroski Italiyadan sovchi chiqdi. Juventus germaniyalik yarim himoyachi Toni Krosni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Germaniyalik futbolchi agarda Real bilan yangi shartnoma imzolamasa, yozda erkin agentga aylanadi. Turin klubi esa o'z uslubida bunday imkoniyatdan unumli foydalanib qolmoqchi. Juventus rahbariyati yangi chempionatda to'p tepish Krosga qiziq bo'lishiga ishonmoqda. Eslatib o'tamiz, Kros bu mavsum 30 o'yinda maydonga tushib, 1 ta gol urdi va 7 ta golli uzatma yetkazib berdi. Superliga 3,5 milliard yevro tufayli UEFA'ni sudga beradi. Gap milliardlar haqida ketmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda, loyiha rahbarlari yangi turnirning starti cheklovlari va Aleksandr Cheferin boshchiligidagi Yevropa futbol assotsiatsiyalari ittifoqining bosimi jiddiy moliyaviy zarar yetkazdi deb hisoblashmoqda. Jumladan, Superliganing milliardlab yevro zarar ko'rishiga JP Morgan bilan kelishilgan musobaqa startiga aloqador kredit borligi sabab sifatida tilga olinmoqda. 2021 yilda tomonlar 2,8% ga kelishgandi, lekin hozir gap kamida 6,3% haqida ketmoqda. Shuningdek, asoschilar televizion huquqlar sotuvidan tushishi kerak bo'lgan mablag' bo'yicha zararni qoplanishi so'ralgan. Moliyaviy e'tirozlardan tashqari Superliga UEFA Yevropa Ittifoq sudining UEFA Yevropadagi klublar o'rtasidagi musobaqalar tashkil qilishi bo'yicha monopoliyaga ega emasligi va yangi loyihaga bosim o'tkazishga qonuniy jihatdan haqqi yo'qligi to'g'risidagi qarorni to'liq bajarmaganlikda ayblamoqda. Yevropada Fayzullayevning o'yinini kuzatishmoqda. Qatardagi Osiyo Kubogi qahramonlaridan biri Abosbek Fayzullayevning Yevropa chempionatlarida birga yo'l olishi mumkinligi eng ko'p muhokama qilinayotgan mavzular qatoriga kiradi. Aniqsa, keyingi paytda Bundesliganing amaldagi chempioni Bavariya 20 yoshli futbolchiga qiziqayotgani haqidagi insight xabar e'lon qilingandan keyin futbol jamoatchiligi vakillari bu holat bo'yicha o'z fikr mulohazalarini davom ettirmoqda. Sport so'z portali o'zbekistonlik futbol ishqibozlari e'tiboriga Abosbek Fayzullayevga myonxilliklar qiziqayotganiga mutaxassis bildirgan qarashlarni havola etadi. Paulo Barboza, portugaliyalik taniqli futbol agenti: hozircha Bavariyaning Abosbek Fayzullayevga qiziqish haqida gapirish sal erta, chunki hali mavsum tugagani yo'q. Hammasi futbolchi mavsumning bahorgi qismini qanday o'tkazishiga bog'liq. Ayni paytda Yevropada o'yinchining kuzatish, uning salohiyatini tahlil qilish va o'zini qay darajada ko'rsata olishini baholash jarayoni ketmoqda.
Abbosbekning o'yiniga qarab, Bavariya unga bechizga qiziqish bildirmayotganini anglash mumkin. Bu yerda boshqa savol tug'iladi. Yozda Abbos Yevropa chempionatlaridan biriga o'tadimi? Chunki bu masala bir qator omillarga bog'liq bo'ladi. Shunga qaramay, futbolchining transfer imkoniyati yetarli. Fayzullayevga ko'p klublar qiziqish bildirmoqda va ular Abbosning o'yinini kuzatib boradi, dedi Paulo Barboza. Qatar Eron yarim final vaqtida mezbonlarning 3-chi goli vaziyatda Ali Almoezning ofsaydda emasligini ko'rsatuvchi chiziq ijtimoiy tarmoqlarda eronlik muxlislar tomonidan hamon muhokama qilinmoqda. Xo'sh, aziz kanalimiz obunachilari, ushbu vaziyat yuzasidan sizning fikringiz qanday?